Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan bugun Miya Giroyini obzor qilamiz. Birgalikda bo'lmasa boshladik. Miya Giroyi 3 xil ko'nikma va bitta passivkadan iborat giroy hisoblanadi. Miya Giroyini birinchi skilli, ya'ni oy o'qi deb nomlanadi. Hujum effektlari 20%, hayotni o'g'irlash nisbati 0%. Miya har bir asosiy hujumni bilan ikkita qo'shimcha o'q otadi. Nishon dushmanga 10, 35, plus 100% umumiy jismoniy hujum. Jismoniy zarar yaqin atrofdagi nishonlarga 30% zarar yetkazadi. Bu effekt 4 soniya davom etadi. Har bir qo'shimcha o'q uchun effektning bir qismi meros qilib olinadi. Va bizda ikkinchi skill bu tutilish o'qi deb nomlanadi. Miya nishonga kuchli o'q otadi. Ichida dushmanlarga 270, 420, jami jismoniy hujumning 45% jismoniy zarar yetkazadi va ularni 1.2 soniya davomida harakatsizlantiradi. Keyin o'q 6 ta sochiluvchi o'qlarga bo'linadi. Ularning har biri zarba bergan dushmanga 40, 1.5 jami jismoniy hujumning 20% jismoniy zarar yetkazadi va ularni 2 soniya davomida 30% ga sekinlashtiradi. Miyaning 3-skilli, ya'ni ultimate haqida. Ultimate'ni nomi yashirin oy nuri deb nomlanadi. Miya barcha kamchiliklarni yo'qotadi. Debuff degan, ya'ni sizlarga nima deydi? Agar sizlarga slowdown berilgan bo'lsa, miya bilan qochib ketish ehtimolinglar kattagina bo'ladi. Kamchiliklarni yo'qotadi va o'zini yashiradi. Ko'rinmas bo'lib, yurasizlar va 35-65% qo'shimcha harakat tezligini oshiradi. Bu holatda 2 soniya yoki u hujumni boshlaguncha davom etadi. Miya to'liq zarbasini oladi. Shtatda tark etgan oy duosi. Mana Miyaning birinchi skilli bu ko'rsatilgandek davom etadi, ya'ni 4 soniya davomida qo'shimcha uron beradi. Masalan, ko'rayotgan bo'lsanglar 120, 52 qo'shimcha uron beryapti. Biz hozir buni full uroniga yig'ib olaylik. Mana sborkani yig'dik. Miyaga asosan mana bunaqa sborka yig'iladi. Sababi bu sborka ham attack speed uchun javob beradi, ham bu tezroq qochishga yordam beradi. Masalan, birinchi bo'lib ikkinchi skillimiz bilan uning asosiy kombolaridan biri bizda ko'pchilik shunday kelyapti. Dushmanni ko'ryapti, buni ultimate bosadi, buni qilyapti. Lekin bu narsa xato, sababi buni qilgan holatimizda bizga ultimate yo'q qoladi. Ultimate asosan qochish uchun ishlatilishi kerak. Lekin biznikilar nima qiladi? Buni Dark Systemga o'xshab ultimate bilan fightga kirib ketadi va o'lib ketishadi. Shu sababli ham miyani ko'pchilik pik qilgan payti asablar buzilib ketadi. Sababi ko'pchilik shunaqa no ground fight usulidan foydalanadi. Miyani o'zi sizlarga tezroq keladi. Masalan, kelgan paytlar bunday qilinglar. Joninglar kamayayotgan payti, yarim bo'lgan payti ultani bosib chetroqqa qochib ketishinglar mumkin. Yo bo'lmasa 4-5 ta kishi kelib qolsa birdaniga qochib ketish ehtimolinglar bo'ladi. Lekin ko'pchilik buni nima qiladi? Har doimgidek ulta bosib, keyin fightga kirishadi. Bu narsa bizga juda ham katta xato. Ikkinchi skillni biz hozir ko'rib chiqamiz. Ikkinchi skill mana aytilganda bitta o'q tegyapti, 6 ta parchaga bo'linib ketyapti. Miyani passivkasidan biri mana bu 5 ta stak yig'iladi, ya'ni tepasida ko'rsatib turibdi tirnoqchaga o'xshagan staklar. Mana shu staklar yig'ilgandan keyin miyani soyachasi paydo bo'ladi, ya'ni soyachasidan ham alohida uron chiqadi. Bitta olsam soyasi 123 uron beryapti. Ya'ni umumiy uni 25-45% desam bo'ladi.
月の光はイズリアの敵に容赦しない。月よ、我らの空に輝け。Initiate retreat. Understood. 後ろに気をつけなさい。 That was amazing. Understood. Back.